Assalomu alaykum hammaga. Hammani hozirgi videomiz ko'rib turgan xursandman. Bugungi videomizda o'sha mashhur Kometani, Content Maker Kometani akkauntini hozir obzor qilib beraman. Bo'lsam biz ketdi. Yo'q, вот Kometani ID'si kimga kerak bo'lsa, mana shu Kometani ID'si bo'ladi. Shu bir xil bitta arab iroqlik birodar akkaunti bilan Kometani akkaunti bor. Вот Kometani akkaunti. Bizda mana shunaqa ultimate animatsiyasi bilan kutib olar ekan. O'tkazamiz. Oy. Oy. Аккаунт просто бомба. Mana shu profilga olingan asbob uskunalar, mana shu yerda ikki kostyum и Skitalet 416 va pichog'i olov animatsionniy rakachka va hamma bilgandek qo'lqop, R2 gulchambar, M762, ya'ni Berilga Joker rakachka va Aken o'sha H98K va 1416 va o'sha Aken ham bor ekan, Lambo, BMW, Porsche shunaqa superkarlar ham bor. Mana shu Faron sumkasiga o'xshaydigan sumka, mifik Voron sumkasi, Voronni o'zi, Faron o'zi. Mana shu shini qaranglar qanaqa cho'kdi. Yoki bo'lmasa mana shu Faron sumkasi, kompanyonlar. Bo'ldi. Bu bizda hozir mana shu kolleksionga o'tib ko'rmoqchi edik. Lekin bekitib qo'ygan ekan. Xudo xohlasa keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tib ketamiz, xudo xohlasa. Kometani akkaunti mana shu bo'ladi. Mana shu 500 ta like yig'gandan keyin keyingi videomizda xudo xohlasa Kometani qolgan akkauntlarni yoki boshqa Kometga shundoq ovoz beraverasizlar. Kardinal yoki boshqa donatorlar, content makerlarni akkauntini ham obzorga chiqaramiz. Xullas, hammaga salomatlik deganlar. Bo'pti.